Assalomu alaykum. Kanalimiz kuzatuvchilari sizlarga ajoyib uchastkani ko'rsatamiz. Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek Nikitinada joylashgan 6 sotilik yevro uchastkamizda. Hovli ko'rinishi bu yerda. Hovlining o'ng tarafida basseyn joylashtirilgan. Tashqaridagi hojatxona va barbekyu zona, yozgi oshxonamiz bor. Uyimizda mutlaqo yangi, hali ishlar tugallanmagan. İdeal holatda sizlarga topshirishadi. Hovlini ko'rib turganimizdek, hovlimiz to'liq tashqi fasadlarda ozgina travertin bo'yoqlar ishlatilgan, lekin hovlining ichki, ya'ni fasadlari to'liq travertin toshdan qilingan do'stlar. Ushbu joyda avtomashina kiradigan joyimiz bo'ladi. Bu yerda ko'rib turganingizdek, 3 ta avtomashina sig'adigan joy va albatta ko'ringlar, bu yerda traplar ham o'rnatib ketilgan. Hamma suv tizimlari kanalizatsiyaga ulanib, hovlida suv to'xtab qolmaydi. Qora mramor toshidan foydalanilgan yozgi kuxnamizda barbekyu zona, ya'ni rakvinamiz va hojatxona. Albatta videoni ko'rib boringlar, uyimiz mutlaqo yangi, mana hali tugallangani yo'q. Juda ham ideal qilingan. Xonada egalari pulni ayashmagan, hamma narsasi qimmat materiallarda ishlatilgan. Uyimizni hozir ichkarisini ko'rsatish harakat qilamiz. Albatta sizlardan kommentariya va layklarni kutib qolamiz. Demak, kuzatishda davom eting. Do'stlar, mana xonadan kirib boramiz. Uyimizning eshigi alyuminiy profildan qilingan. Bismillahir rohmanir rohim. Mana do'stlar, kattagina pomeshcheniyamiz, xol. Kirganimizda o'ng qo'limizda kuxna, ovqatlanadigan joyimiz. Juda ham chiroyli qilingan, devorlari polosi atichinti. Uyning narxini ekranda yozib qo'yamiz. Telefon raqamlari bor, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Mana kuxna mebellarni ko'rishingiz mumkin. Juda ham detal qilingan, yevropeyskiy stilda. Xo'p, mana bu ko'rib turganimiz zal. Bu zalimiz. Ajoyib qandillarni kuzatishingiz mumkin. Bu qandilni ko'ringlar. Juda ham chiroyli qandil. Oyoq osti to'liq mramorni kafel qilingan, juda ham katta diskda qilingan. 100% to'pli pol. Va bu yerdan kuzatinglar, chiroyli panjaralar bilan o'rtani dizayn berishgan, lestnisa oraliqlarini. Bu yerda bitta qo'shimcha tualetimiz bor, mehmonlar uchun mo'ljallangan. Eshiklarimiz sof. MDF materialdan qilingan, juda ham sifatli. Kirganimizda asosiy eshikdan kirganimizda chap qo'limizda bitta spalnimiz bo'ladi. Mana bu birinchi xonasi, garderobni. Bu kattagina spalni do'stlar. Spalnimiz juda ham kattaroq kvadratda qilingan. O'zining sanozeliga ega. Mana ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli qilingan. Devordagi kafelimiz o'zgacha. Nimada? Ya'ni mramorli ko'rinishda. Albatta videoga like bosing, kommentar bo'lsa kirib qoldiring. Demak do'stlar, xonadan kirganimizda to'g'ri zina qilingan bo'ladi, yuqoriga va pastga. Kerak birinchi past etajni ko'rsatamiz va yuqori qavatdagi xonalarni ko'ramiz. Devorlarimiz polos atishda aytib o'tganimizdek. Endi bu zinadagi tutqichlar oynadan qilingan. O'zingiz ko'rib kuzatishingiz mumkin. Tushganimizda katta xol. Uyimiz yangi, hali foydalanishga ulgurishgani yo'q. Endi hozirda kelib vaqtincha yashab turishdi. Bu yerda yana xolodi komnata, salqin xonamiz. Zina ostida ham joyimiz bor, ko'rib turganingizdek. Setlarni o'chirib yuramiz. Bu yerda ikkita xonamiz bor. Bu xonani kinoteatrda kino zal qilishimiz mumkin. Juda ham budobli qilingan. Televizor uchun antenna chiqarilgan va internet ham qoplab qo'yilgan. Uyimizda polni datchik dvigatelda o'rnatilgan. Xavfsizlik tizimi juda ham yuqori. Uning yonidagi esa
kattagini xonamiz bu zal, yani spor zal qilishimiz mumkin. Oyoq ostidagi mana ko'rib turganingiz tarkaz ko'rinishidagi kafillar 100% ko'plik bo'lib qilingan, juda ham sifatli material ishlatilgan. Devorda g'ish ko'rinishidagi dekorativ bilan ko'rishimiz mumkin. Ajoyib ko'rinishda qilingan uyimiz. Bu yerda yana bitta qo'shimcha sanozilimiz bor, do'stlar. Va turistik hammom. Turk hammomi. İdeal qilingan do'stlar, bu yer o'zgacha. Har bir detallari hisoblab olingan. Mana bu yerda siz kirib oldingiz. Xo'p. Bu yerda yana bitta kladovoy xonamiz bor. Mana kladovoy xonamiz. Keraksiz buyumlarni qo'yib tursak bo'ladi. Har bir xonamizda vichka qo'yilgan, ya'ni havoni almashtirish imkoniyati juda yaxshi. Javob o'chiramiz. Mana bu tomonimizda yana bitta yuvinish xonasi, vanna va prashni. İkide kırmaşı kurulatı koyduğunu korup durduğunuzda. Bu ise üyümüzden yürekli. Cüdyen moşlu katıyla kurulatılırken. Ve bu kaç firma bilmemem. Rezik doğru okuyupken borsam. Doğru yakışı boylar kurulatılırken. Tüklü kol sistemleri bir yurup durduğunuzda stabilizasyon kurulatı koyduğunuzda. Bana bu cüvalde moşlu nasoslu kurulatılırken korup durduğunuzda. Buna kadar hali bir uchastkada ko'rmadik. Demak, bu boshqacha bo'lsa kerak. Rashidning baklarimiz bor va moshni ikkita katol o'rnatilgan do'stlar. Hozirda bitta katol ishlamoqda va ko'rib turganingizdek, bu ikkinchi dabavshni, ya'ni qo'shimcha katolimiz bor. Ikkita Rashidning bakni ko'ryapmiz. Bu yerda mana har bir nimalarni boshqaruv tizimlari, hatto basseyn suv ham, basseyn nasoslari ham shu joyda o'rnatib qo'yilgan ekan. Men katolga besh ketdim, ya'ni katolga komutamızdaki sekansik borçlarımızda. Demek şimdi bize ikinci kavatı kurtarlarımız. Hazır birinci ve padval kısmını korsatı bittik. Bize asası kiriş joyumuzdaki çıkıp geldik. Şimdi dostlar, birinci kavattaki uşbu xonamızı ko'rsatmadik. Bu yerda hozir odam bo'lgani uchun bittan bitta spalimiz bor. Demak, biz yuqoriga ko'tarib boramiz. Podvalni ko'rdik. Uyimizni ko'ringlar, chunki bunaqangi uy ko'rishingiz, menimcha endi ko'rmasangiz ham kerak. Juda ham ideal qilingan. Uyning mebel texnikalari ushbu joyda qoladi. Uy 3 qavatdan iborat. 5 ta xonamiz bor. 900 kvadrat. Ya'ni maydonga ega, yashash maydoniga. Mana oyoq ostida men boshida tushuntirib bera olmadim. Bu keramik granit ekan. 120 ga 120. Aynan shunaqangi keramik granitni O'zbekistonda topish muammo. Hamma zakaz asosan olib kirib kelingan O'zbekistonga. Demak, ushbu joyda 3 ta xonamiz bor. Kattagina xol, o'ng tomondan boshlaymiz. Uni ko'ring va baho bering. Bu yerda bitta garderobni xonamiz bor. Bu hali tugallanmagan, lekin tugatib berishadi. Uy juda ham ideal. Ortadagi spalimiz. Buni ko'rishlar mumkin. Va ichkarida o'zi sanzeliga ega. Bunda shunday qilingan. Umumiyetinden konuşuruz ama bu. Devordaki taşlığa itibar verin. Aynen uçlu taşlar. Havaz çetiyle o kılınken. Gülüyen başkası ve ayak ağası top top bal kılınken. Şimdi koldan kengi konamıza ekranımız. Bir yerden bir de katta spalimiz var. Garderobda xonamizda.
Ushbu uchastkamiz Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek Nikitinada joylashgan. Bu yerda yana bitta sanzurimiz bor. Vannamiz. Ajoyib kafelar ishlatilgan. Bunaqa kafelarni men to'g'risi endi ko'ryapman. E'tibor bering, har bir quloqning o'zida shunaqa chiroyli nimalar bor, vareskalari bor va bir-biriga to'shni tushgan. Ya'ni gullari aynan o'ziga moslab terilgan ekan. Endi oxirgi xonani ko'rsataman. Bunaqangi kvartirani aniq ko'rmagansiz, ikki kvartirani uchastkani. To'g'riroq bitta xonam o'zi 100 kvadrat, ya'ni spalnani o'zi. Bu kvartiradek degan gap. Buni e'tibor bering. Spalnimizni ushbu joyda bemalol 3 ta spalni sig'adi. Lekin bular bitta spalni qilishgan. Mebellarni ham ko'ring, juda ham antiqa mebellar qilingan, hammasi chet eldan olib kelingan, pardalar ham juda ham qimmat pardalar ilingan va bu yerdagi mebelda yuqorisi ham ajoyib toshlarni ko'rishimiz ham mumkin. Mana bu xonasi, endi garderobning xonasi ekan. Mana bu xonani ko'ring. Vabshe dahshat qotdi. Garderobni katingalarni ko'rishimiz ham mumkin. Va yuqoriga tushish uchun bu yerda ham bitta forchka qilib ketilgan. Mana shu ushbu spalning o'zi 100 kvadrat bo'lsa. 100 kvadrat spalimiz va oxirgi xona bu albatta san o'zini dahshat san o'zimiz. Mana ko'ringlar. Shu ko'rinishdagi vanna. Antiqa suv shulkalar yuqoridagi qandalarni kuzatishingiz mumkin. Sensorli nimalar turibdi bu yerda kuzatuv datchiklari. Dush, yani kabina. Bu ajoyib. Bunda ham ko'rishingiz mumkin. Va osma ko'rinishdagi umidasi. Mana buni kvartira desa bo'ladi. Ya'ni uchastka ichidagi kvartira. Ushbu bitta xona spalni o'zi 100 kvadratdan iborat bo'lsa. Albatta video yoqqan bo'lsa layk bosing, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Hammaga rahmat, sog'lik salomat bo'ling do'stlar. Yana ekranda ko'rinchi xayr.